10 dona bilinchikdan 10 kishiga yetadigan muz qaymoqdan ham zo'r ketadigan juda mazali to'rt tayyorlaymiz. 400 ml sutga 3 ta tuxum, 50 gram shakar, 4 osh qoshiq pista yog'i, yarim choy qoshiq tuz, vanilin, 1 piyola un, 30 gram kakao solib, yaxshilab mikser qilib olamiz. Qizib turgan tovada ketma-ket u yoq bu yog'ini o'girib pishirib olamiz. Krem uchun 100 gram yumshatilgan saryonni oqarguncha ko'pirtirib olib, 300 gram gretskiy yogurt qo'shib, bitta mikserda aralashtirib, xolodilnikka qo'yib turamiz. 300 gram mustaqil qaymoqqa 150 gram qand upasini solib, mikser tezligini sekin-sekin ko'tarib, shunaqa krem holiga kelguncha ko'pirtirib olamiz. Endi bunga boyagi saryoli kremimizni ham aralashtirib, ikkiga bo'lib, bir qismiga 50 gram kakaoni 50 ml sut bilan aralashtirib, olovda eritib olib, sovigandan keyin kremimizni yarmiga aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan kremlarni qopchalarga solib, bilinchiklarni har bir qavatiga bir gal oq, bir gal qora qilib, shu ko'rinishda yurg'izib chiqib, har bilinchik qo'yganimizda cho'p yordamida kremlarni izi bo'yicha yengil bosib, chuqurcha hosil qilamiz. Shu chuqurchalarga kremni yurg'izib chiqamiz. Eng ustiga qolgan kremlarni surib, xohlaganingizcha bezatib olsanglar bo'ladi. Pay, mana yumshoqligini, mazasi xuddi shokoladli morojniga ham o'xshaydi. Juda mazali.